Ya assalomu alaykum ochiqozlar. Mana sotuvga xudo xolasa biyalarimiz chiqdi. Bugungi sanamiz 2024 22 may. Biyamizni ma'lumoti. Yoshi 5 yashardan ikkalovini 5-6 yoshdan. Bo'ylari taxminan 1.65 atrofida. Zotiga keladigan bo'lsak, polikrovka. Otasi nemis, onasi qorabayir. Qora tuyo, kallalari suxoy mana. Hozirgi vaqtda ayg'irdan chiqqan, yaxshi ayg'irdan chiqqan xudo xolasi. Bemalol toqqa qovarsa ham uyurda yuradigan biyalar. Mana tuyolar. Narxini 5600 dollardan olamiz, kami bor kelishtiramiz ikkalovini. Mana jonivorlar. Telefon nomerlarini qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqasiz. Tani joni sog, oyoq qo'li butun, yeb ichishiga joy. Manzil Toshkentda.